Assalomu alaykum. YouTube tomoshabinlar, biz ozgina sizlarga kerakli bo'lar, balki keraksiz bo'lar, keraklilar o'ziga oladi. Kerak bo'lmaganlar holati chiqib ketadi videodan. Shu hozirgi paytda sof savdo degan adashmasam YouTube'da 70% reklama qilyapti. Monoksidil, yana har xil narsalar. Soch, soqol, press, hozir semirish, shunaqa narsalar. Men qiziqqanim soqol nima qilish, o'stirish. Qiziqdim. Bir zakaz qilganman, adashmasam 3 ta zakaz qildim, 3000 rublga. Yaxshi, akalarga rahmat. Nima bo'ldi? Ta'siri bo'ldi. Lekin men qarasam cho'ntagim ko'tarilmaydigan narxlarda aytvordi. Keyin qo'shimcha bunaqa yinachasi bo'ladi. Atlasdan chiqarib qo'ydim. E vitamini bo'ladi, mana shu vitamin korobkasi, mana monoksidil. Shuni men adashmasam 7 kun oldin zakaz qildim. 7 kun oldin zakaz qildim, 7 kunda yetib keldi. Mana hozirgina oldim. Shu sizlarga bitta cho'ntagini tejash maqsadida video qilyapman. Endi kimdirlar ishonar, kimdirlar ishonmas. Mana shu bolani men 1 yildan beri ko'rib borardim. Mixa Baradash degan adashmasam, mana Mixa Barada. Shuni yozsa YouTube'ga chiqadi. O'zimiz YouTube'da sayti bor. Olib boradi, o'zining yuzini ko'rsatadi, soqollarni o'stirishdi, qanaqa qilib o'stirish, o'zi nima ham qilgan, tajriba qilgan, soqolsiz bolalarni soqolini chiqargan, sinalgan tovarlar hammasi, olgan odamlar ham hammasi kommentariyaga yozishgan rezultat bo'lganini. Men akalardan oldim, bu monoksiddan 2 ta oldim, chiqmadi emas, chiqdi. Rahmat, prosta bunday yaxshi chiqmadi. Yaxshi chiqish uchun uka dedi, vitamin sotib olasiz dedi, imondan olasiz dedi. Lekin men buni xo'p, mayli olaman dedim. Narxini so'radim. Buni 2000 rubl dedi adashmasam. Buni 1,5 ming dedi. Ikkosi 3,5 ming bo'ldi. Xo'p, yana bitta monoksidni qo'shtirmoqchi edim. 3,5 ming, 4,5 ming dedi mana. Buni 1000 so'm, 1,5 ming, 2000, 4,5 ming dedi. Qarasam qimmat, oshiqcha qimmat. Hozir men buni ishlatib qo'yganimda tugagandan keyin polibom olishim kerak. Yo'q deganda 3-4 oy olishim kerak. Qimmat bo'ldi menga, nimagadir. Keyin shu oldin ko'rib yurgan shu bloger Mixa Baradani videosiga kirdim. Kirib qarasam magazini bor ekan. Hech videosini tagidan qaramagan ekanman, magazini bor ekan. Videolarda ham aytib borardim magazinini. Hech kirib qiziqmasdim. Keyin shu orada kirdim. Kirib mana zakaz qildim. 7 kunda keldi. Narxlariga kelsak, buni 700 rublga oldim, adashmasam. Buni ham 700 rublga oldim. Buni 600 rublga oldim. 600 rublga. Общий 2657 so'm bo'ldi. 2657 so'm. Adashmasam shunaqa bo'ldi. Yana nima jo'natgan pulimni tashlayman shu videoda nimasida. Keldi mana, tovar вообще gap yo'q. Mana keldi. Moskvadan keldi. 7 kunda keldi. Mana nomerlarimiz. Nomerlari, indeks nomerlari 7 kunda keldi. Bu narxi ekan 235 so'm. Dastavka narxi kelganda ham mana nimalar bilan sinmasligi uchun, bo'lmasam ezilmasligi uchun idishlari bor ekan. Mana bunaqa to'ki o'ziga yarasha nimalar bilan jo'natdi. Yaxshi, kasmeni jo'natdi. Biz davoli, zo'r. Bunaqa nimasi bor ekan, tomizadigan. Besplatniy shekilli buni qo'shib berdi. Buni kelishmodik. Menda bor originali. Xo'sh, shu bu yerda instruksiyasi nimalari bor. Polni qanaqa qilib, nima qilib, как принимать, mana hammasi yozilgan. Mana hammasi. Agar tushunmaganingizda mana o'ziga yozasiz. VKontaktdan bo'lmasam shu hamma yoqda o'zi so'rasiz bo'ladi. 2 yaqaga to'ldirilgan mana. Kunda necha mahal bitga qarab, bits bunaqa toshib kelsa nima bo'ladi? Hammasi yozilgan. 2657 so'm bo'ldi. Akalar 4800 dedi. Adashmasam 2000, 1,5 ming, 4,5 ming, 300 so'm dastavkasi 2000
4800 so'm pul bo'ldi. Endi men 4800 ga olish uchun cho'ntak ko'tarish kerak birinchidan. Bu yerda hech kim pulni nima qilmayapti. Endi prosta bu sizlarga maslahatim, pulni yerdan topib olmayapsizlar. Pul topish oson emas. Mana shuni zakaz qildim. Mana original 100% original. Bunaqa nakleyka beribdi podarkaga. Mana saf savdodan sotib olganman buni 1000 rublga. Buni 600 rublga sotib oldim. Endi farqini qaranglar. Farqi vobshe yo'q. Даже ajrata olmaysizlar. Bir xil ikkosi mana bu ham original. Bu meni fikrimda, o'zingizlar videoni ko'rib, kommentariyaga izohlar qoldiringlar. Narx bo'yicha shunaqa. Kачествоsi bir xil, narxi ikki xil. Qimmat va arzon. Bu o'zingizga bog'liq albatta. Kачествоsi bir xil. Kommentariyada o'z fikringizni qoldiring. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.